Assalomu alaykum aziz Oltinko'l tumanining Qoraqalpoq mahallasi fuqarolari. Sizlar Open Budget loyihasida ovoz yig'ish bo'yicha birinchi o'rinda bormoqdasizlar. Men ham bu Qoraqalpoq mahallasiga like bosdim. Siz ham harakatingizni sustlashtirmang. Olg'a bosinglar. Men sizlarni g'olib bo'lishlaringizga ishonaman. Mahallani gullab yashashiga o'z hissalaringizni qo'shing. G'olib bo'lgan kunlaringizda biz yoningizda xizmatda bo'lamiz. Qani, ketdik.